Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoni. 19-avgust kuni Fransiyaning ko'ngilochari Fransa 2 telekanali o'z faoliyatida birinchi marta siyosiy mavzuga qo'l urgan va uning bu ishi hozirda sensatsiya sifatida Fransa 2 ni yutug'i deb baholanmoqda. Gap shundaki, Fransa 2 telekanalining muxbiri Rossiya poytaxti Moskvadagi aholi fikrini va ularni Ukraina urushi davridagi xatti-harakatlarini o'rganadi. Ma'lum bo'lishicha Ukraina urushi Rossiya xalqiga, xususan poytaxt Moskvaga hech qanday salbiy ta'sir ko'rsatmagan. Fransiya 2 telekanalda efir yuzini ko'rgan syujetdan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Rossiyaga Ukraina urushi davrida hech qanday davlat hech qanday sanksiya qo'llagan emas. Negaki, diqqat qiling, Moskva supermarketlarida Fransiyaning eng qimmatbaho vinolaridan tortib, kechagi kun sanasi bilan sotuvga chiqarilgan mahsulotlari qolaversa, Italiyaning eng sifatli pishloqlari va yangi chiqarilgan makaronlari mavjud. Bundan tashqari Gollandiya, Ispaniya, Germaniya va hatto Shvetsiyaning mahsulotlarini ham Moskva supermarketlaridan hech qanday qiyinchiliksiz topsa bo'ladi. Eng qizig'i shuki, Moskvaning barcha teatrlari va klublari odatdagidek o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Ko'chalarda odamlar xursand, hamma o'z ishi bilan band. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Qani urush va urushni Rossiyaga ta'siri qayerda? Frans 2 xulosasiga ko'ra diqqat qilamiz. Rossiya Ukrainaga urush ochgandan keyin unga qarshi Yevropa ittifoq tomonidan joriy qilingan sanksiyalarning bir donasi ham amalda ishlagan emas. Agar ishlaganda Rossiya xalqi boshqacharoq ko'rinishda bo'lardi. Frans 2 ni sensatsion yakuniga ko'ra uning o'rganishlaridan shu narsa ma'lum bo'ladiki, Ukraina urushida jabr ko'rayotganlar bu Ukraina bilan faqat Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlari aholisi bo'lsa kerak. Negaki, Rossiya xalqi urushni umuman his qilmayapti. Aniqrog'i davlat ularga buni sezdirmayapti. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Erkaklar va ayollar uchun yuzdagi dog'lar va boshqa teridagi notekisliklarni, shuningdek, yuzdagi husnbuzarlarni bir zumda yo'qotish Green Mask bilan endi umuman muammosiz. U yuzdagi ajinlarni tekislashda, terini qarishdan himoya qilishda, husnbuzarlarni yo'qotish va oldin olishda qolaversa, yuzdagi o'lik to'qimalarni yo'q qilishda eng samarali va ishonchli vositadir. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Eslab qoling, to'lov mahsulot siz qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi. Green Mask, teringizga yangi hayot.